Do'stlar, mana shifoner. Ana, do'stlar, layk bilan подписка bosinglar. Shifoner sotilyapti, mana, tuzatib olasizlar. Yosh bolachalarga mana bu stol sotilmaydi. Mana, do'stlar. Eshiklar chiqib ketib qolgan, tushib ketib qolgandi. Do'stlar, man tushib qolganman mana shuni ichiga. Mana, do'stlar, sotilish mumkin. Mana telefon nomerimizni yozib qoldiraman, do'stlar. Mana, do'stlar, yozib qoldiraman telefon nomerini. Shunda to'g'irlatib olinglar, чётко bo'ladi. Mana yosh bola bolachali bo'lsa, mazza qilib mana bular, mana bunaqalar ham bor. Mana qishki, yozgi kiyimlar solasizlar. Bu issiq kiyimlarni tekis tushib beradi. Isitib beradi, просто ko'rinmayapti. Isitib beradi kiyimlarni. Mana, do'stlar. Layk bilan подписка bosinglar, telefon nomer qolinadi.